Assalomu alaykum hammaga. Bugun oddiy chuchvaradan juda boshqacha va juda mazali taom tayyorlab ko'rsataman. Agar chuchvarani doim bir xil qilib yeyish joningizga tekkan bo'lsa, unda bu retseptni albatta sinab ko'ring. Unda boshladik. Avval piyozni mayda qilib to'g'rab olamiz. Piyoz qancha mayda to'g'ralsa, sousimiz shuncha mazali va bir xil bo'ladi. Keyin esa qo'ziqorinlarni ham to'g'rab olamiz. Men shampinyon ishlatyapman. Sizda qaysi qo'ziqorin bo'lsa, o'shani ishlatishingiz mumkin. Endi tavani gazga qo'yib, ozgina yog' qo'yamiz. Yog' yaxshilab qizigandan keyin piyozni solib, chiroyli tillarang bo'lguncha qovuramiz. Ehtiyot bo'ling, juda kuydirib yubormang. Endi ustidan qo'ziqorinlarni solib qovuramiz. Qo'ziqorin avvaliga suv chiqaradi. Qo'rqmang, shunday bo'lishi kerak. 1-2 daqiqa qovurib olamiz. Endi tuzini solamiz. Xohlasangiz sal qora murch ham qo'shishingiz mumkin. Ozgina suv qo'yib, qopqog'ini yopib, past olovda dimlab qo'yamiz. Bu pishayotgan paytda chuchvara uchun suvni qaynatib qo'yamiz. Suv qaynagach tuz solamiz. Men yana ozgina tovuq bulyonli ziravor ham qo'shdim. Bu albatta ixtiyoriy. Endi morozikalkadan tayyor chuchvaralarimizni olamiz. Aytgancha, men bo'sh vaqtimda chuchvara, teftil va somsalarni tayyorlab muzlatgichga solib qo'yaman. Shoshilinch paytda juda asqatadi, ovqat ham tez bo'ladi. Endi muzlatilgan chuchvaralarni suvga solamiz. Chuchvaralar pishguncha qaynatamiz. Orada bir marta aralashtirib qo'ying, tagiga yopishib qolmasin. Qo'ziqorinlar ham pishib bo'ldi. Endi 3 tur osh qoshiq qaymoq solib, hammasini yaxshilab aralashtirib, yana 4-5 daqiqa pishirib olamiz. Shu joyda kelayotgan hidni o'zi ishtahangizni ochib yuboradi. Ayniqsa pasta yaxshi ko'radigan insonlar uchun ayni muddao. Chuchvaralar pishib, suv yuziga chiqqach, yana bir necha daqiqa qaynatamiz. Chuchvaralar ham pishdi. Endi ularni suzib olamiz. To'g'ridan to'g'ri qaymoqli qo'ziqorin ichiga solamiz. Hammasini yaxshilab aralashtirib olamiz. Chuchvaralarning hammasiga sous bir tekis yopishsa bo'ldi. Mana ovqatimiz ham tayyor. Juda oson tayyor bo'ladi, lekin ta'mi rostdan ham zo'r chiqadi. Birinchi marta qilib ko'rganimda o'zim ham bunchalik mazali chiqishini kutmagandim. Aslida chuchvarani unchalik yoqtirmayman, lekin bu usulda pishgan chuchvara boshqacha ko'nglimdan joy olgan. Sizlar ham albatta qilib ko'ring. Agar tayyorlasangiz, ta'mi yoqqan yoki yoqmaganini izohlarda yozib qoldiring. Video sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi mazali retseptlarda yana ko'rishguncha xayr.